Tu. Ey, uylansang uylan. Bo'lmasa o'zim uylanvoraman. Ha, Jimmy? Men bug'doydan keyin mosh ekdim. Yaxshi bo'larmikan ish qilib? Erkak kishini ikkita narsa sindiradi. Hop. Uyini rangiga bizni olib borgan mebelni rangi tushmasmish. Hozir men boraman. Uni rangini mebelni rangiga to'g'rilab kelaman. Ushlab yomon uraman to'xtash. Nimaga o'g'irladi? Qatdan bilamiz biz? Moskvaga ketaman. Hey, Moskva bu tomonda, bu tomonda Xitoy bor. Senlar lattasanlar. Akang kuchaydi o'sha. Tayyormisan? Ha, vashshi zo'rmi? Bittangni qo'ling tegsa, Ha, Ukam, o teshanimni qilib turaman, o'zingni o'zing kelib urasan, sha. Zo'r, zo'r. Boraman degan. Dili aytgan yigit siz bo'lasizmi? Vipsnodan to'g'ri taqil tuqulingiz bilan kelyapsizmi? Nima xizmat? Ha. Militsiyaga xabar berdinglar? O aka, ismingizni aytib keting. Benjamin Franklin. Rostdanmi, dadajonisi? Oy, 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 stop. Hosilni nobud qilasan. Men qarimasman. Ko'rinib turibdi. Bahodir Jalolov zarbasi. Shup, shup, shup. Sekinroq. Muzli davrda o'ynamaganmisiz multfilmda?